Yana bir qiziqarli ma'lumotga e'tibor qaratmoqchimiz. Adliya vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, oxirgi 2 yilda 846 ta holatda ko'chmas mulk obyektlari ularning mulkdorlarini xabardor etmagan holda buzilgan, 1388 holatda mulkdorlarni xabardor qilish muddati buzilgan, 1244 holatda ko'chmas mulk obyektlari baholanmagan holda 430 ta ko'chmas mulk obyektlari tegishli kompensatsiya berilmagan holda buzilgani aniqlangan. Bu kabi masalalar ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgani ham sir emas. Endilikda bu kabi holatlarning oldini olish maqsadida davlat rahbari tomonidan tegishli qonun imzolandi. Mazkur qonunning ahamiyati haqida mutaxassis ma'lumot beradi. 2020 yil 23 dekabrda mulkdorlar huquqlari va qonuniy manfaatlarining kafolatlarini yanada kuchaytirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilindi. Mana shu qonun bilan ikkita qonunga va kodeksga, ya'ni xususiy mulkni himoya qilish va mulkdorlar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunga va yer kodeksiga o'zgartirish kiritildi. Xususiy mulkni himoya qilish va mulkdorlar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunga 19-chi moddasi qayta tahrirda qabul qilindi. Unga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar va tuman shahar hokimlari tomonidan olib qo'yilayotgan yer uchastkasida joylashgan mol-mulkni buzib tashlash bo'yicha qarorlar adliya organlarining ijobiy xulosasi bo'lgandan so'ng qabul qilinishi belgilandi. Endilikda nafaqat fuqarolar, balki yuridik shaxslar, umuman tadbirkor subyektlarining ham mulkka bo'lgan huquqlarini, kafolatlarini yanada mustahkamlashga imkon beriladi. Buning natijasi endi fuqarolar buzilishi mumkin bo'lgan mulklarining mulkiga teng bo'lgan mulk olishi mumkin, yomasa pul olishi mumkin, yomasa boshqa kompensatsiyasini olib, rozi bo'lib, mulkdorni rozi qilib, o'sha unga tegishli bo'lgan mulk buzilishi mumkin bo'ladi. Oldin ham berilgan, lekin adliya organlarining xulosasi nazarda tutilmagandi. Endilikdagi tartibga ko'ra, ko'chmas mulklarni buzib tashlash bo'yicha hokim qaror qabul qilinayotganda, qaror qabul qilishi qonun hujjatlariga muvofiqligi yuzasidan adliya organlari xulosa beradi. Hokim qarorlariga ham belgilangan talablar qo'yildi. Mana shu qonuniy jihatdan to'g'ri qabul qilinayotganligi, mana shu jihatlarini adliya organlari o'rganib chiqib, buni maqsadga muvofiq yoki muvofiqmas kamchiligi bor, yo'q deb hokim qarorlarini qabul qilishida yakuniy xulosani beradi. Yana bitta jihati, endilikda bu kelishuv notarial tasdiqlanishi shart. Yer uchastkasiga egalik qilish, doimiy yoki vaqtincha foydalanish huquqini tugatish, tuman, shahar, viloyat hokimliklari yoki vazirlar mahkamasi qarorini o'zgartirish amalga oshirilardi. Kiritilgan o'zgartirishga ko'ra esa bu tartib faqat sud tomonidan amalga oshiriladi. Bu esa fuqarolarning huquqlarining bevosita sudlar orqali himoya qilinishiga imkon beradi.